Assalomu alaykum, qadrli muxlislar, kanalim obunachilari, hurmatli tomoshabinlar, sizlar uchun bugun yana qiziqarli video, xudo xohlasa, Oltiariqda yangi tashkil etilgan 1000 gektar maydonda, dashtlik hududda, tog'lik hududda yaratilgan uzun bog'larni obzorini qilamiz. Yaqinda hurmatli prezidentimiz tashrif buyurib kelib ketdi bu bog'larga. Yangi asfaltlar bosildi, mana yo'llar ravon, mashinalar chiqib tushish uchun qulayliklar yaratildi. Dashtlik hudud umuman ariqlarda, misol kanal yoki ariqlarda suv kelmaydi bu yerlarga. Drenaj tizimidan foydalanib, tomchilatish uslubida bog'lar yaratilyapti. Bu yildan uzumlar ekildi, hammasi davlat tomonidan qilindi. Hech qanday dehqonlar o'zlari yonidan cho'ntagidan pul sarflab qilishgan yo'q. 1000 gektar hududda tashkil etildi bu bog'lar. Mana hozirdan uje ancha ko'rkam holatga kelib qolgan. Shu an'anaviy usuldan foydalanilgan. Shu tok oralari masofa 3 ga 2.5 toklarimizda razmeri har bir stoyka, stalbalar orasi sim tok, hammasini davlat o'zini byudjetdan qilingan va dehqonlarga subsidiya asosida berilgan. Uncha qimmat bo'lmagan kredit asosida uni ham yillar o'tib deyarli narxi juda ham arzonga tushadi. Ana ko'rishlaringiz mumkin, juda ham chiroyli bog'lar yaratilgan. Umuman o'simlik o'smaydigan dashtlik hudud bo'lgan. Yoshligimizda biz boychechak tergani, lola tergani chiqadigan hududlar bu yerlar. Tashlandi, qandaydir musurlar to'kilib ketadigan hududlar hozirgi paytda mana juda ham obodonlashib, chiroyli bir bog' uzumzorlarga aylangan. Mana arka bizni kutib olyapti. Yangi O'zbekiston uzumchilik bog'i. Mana ko'rishlaring mumkin. Oltiariq tumanida dashtlik hududda yaratilgan yangi uzum bog'. Xudo xohlasa kelajagi istiqbollari yaxshi. Menimcha mamlakatimizda yaxshi rivojlanib turgan uzumchilikka yanada rivojlanishiga bir asosiy turtki bo'ladi bu bog'lar. Prezidentimizni shaxsan o'zlarini bir tashrifi bu yerga juda ham katta yutuq bo'ldi. Mamlakatimizda uzumchilikni rivoji uchun Oltiariq tumani o'zini juda ham katta hissasini qo'shib kelyapti. Unumdor yerlar o'zlashtirildi birinchi navbatda uzumchilikka, juda ham ko'plab gektarlar uzumchilikka aylandi, uzumzorlarga aylandi. Mana endi dashtlik zonalarda ham, qiradirliklarda ham uzumlar yetishtirilishni boshladi. Uzumlar ekilgan, mana ko'rishlaringiz mumkin, tomchilatish uslubida sug'orilgan. Sug'orilmoqda. Klyonka nam ushlab turish hisobiga bo'lsa kerak, klyonkalab uzumlar ko'klabdi. Mana ko'rishimiz mumkin. Uzumlar ko'klagan va uzumlarga qo'shimcha yoniga har xil ekin turlari ekilgan. Loviya deymizmi, oshqovoq, tarvuz, qovun, mosh, shunga o'xshagan juda ham ko'plab qo'shimcha daromad olish uchun unumli foydalanishgan. Buni hammasini o'sha davlat tomonidan mutasaddi insonlar buni ekishgan, hech qanday dehqonlar. Endi dehqonlarning vazifasi bu uzumlarga yaxshi shakl berib, qarab tokka chiqishiga ko'maklashish va hosilini xohlagan nimada, misol uchun davlatga topshirishi ham mumkin, balki xohlagan bozorida, xohlagan joyiga eksport ham qilishi mumkin. Faqat buni hozircha faqat tokka chiqarish kerak. Buni suv bor, mana ko'rishlaringiz mumkin, shilanglarda tomchilatish tizimida suvlar kelib turibdi. Namligi yaxshi, ko'rishimiz mumkin. Toklar juda ham chiroyli holatda. Davlatimiz shunday bog'larni yaratib uzumchilikni rivojlantirishga katta maqsadlar bilan harakat qilyapti.
zumbaqlar asosan yoshlarga berilgan. Har bir berilgan yer bir kishiga bitta oluvchiga 20 sotingdan qilib belgilangan. 20 sotingdan yoshlarga asosan 30 yoshgacha bo'lgan qatlamga berilgan bog'lar va dehqonlar o'z bog'larda o'ziga tegishli hududlarda o'z mehnatlarini qilishib ish faoliyatlarini olib borishyapti. Menimcha o'zimni ham birinchi marotaba tashrif buyuryapman bu yerga. Endi foydalanishga topshirib, prezidentimiz tashrif buyurib ketganlaridan keyin mana birinchi marotaba aylanib bu yerlarni tomosha qilish sifatida ko'ngil yozish juda ham tabiat go'zal hozir bu yerlar. Toza havo, ayniqsa boshqa yangi ekin ekilgan, hech qanday katta daraxtlar ham yo'q, boshqa bir aytarlik narsalar yo'q, lekin tabiat ko'rishlaring mumkin. Insonda shunday joylarga ham chiqib aylanib dam olgisi keladi. Albatta mana bunday uzun bog'larni ko'rib bahri diliz ochilib yayraysiz, dam olgisi keladi. Har bir lotlarga bo'lingan ekan, mana lotni o'ziga ajratilgan raqamlari bor ekan va kimga tegishliligi yozilgan ekan. Ismi sharifi yozilgan. Mana Buvayda tumanining lotlari ekan. Har bitta tumanga bo'lib berilgan ekan shekilli. Menimcha biz ham to'liq ma'lumotga ega emasman. Xudo xohlasa keyingi videolarda batafsil bu yerlardan dehqonlar bilan videolar olib boramiz. Yangi uzum yaratib turgan uzum ekib shunday dashtlik hududlarga uzum eksa bo'ladimi deganlarga mana ko'rishimiz mumkin. Albatta uzumzorlarni iloji yo'q narsani o'zi yo'q, har xil dashtlik zonalarga ham toshlik hududlarda ham uzumlarimiz mana amallasa bo'lar ekan. Mana ko'rishimiz mumkin, juda ham payoni yo'q, ko'rinmayapti. O'sha 1000 gektar deyilgan shuncha uzum bog' 40 adirliklar, podyomliklarda ham, balandlik spuslarda ham uzumlar, pastlik, tepalik. Menimcha bunday hududlarda uzumlar yaxshi bo'ladi, chunki bu yerda havo aylanishi yaxshi, hech qanday uylar yoki binolar, daraxtlar to'sqinchilik qilmaydi. Havo aylanishi juda ham ajoyib bo'ladi. Uzumlar juda ham menimcha sifatli bo'lsa kerak. Tabiat juda ham ajoyib joy. Bu yerlar dam oluvchilarni o'ziga muhayyo qiladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Juda ham ajoyib hududlar. Biz o'sha Oltiariq tumanining Eskarab hududidan chiqib bordik bu uzum bog'lariga. Hozir ko'rib turgan joylaring Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepaga qarashli. Suv ombor ham shu yerda, Qo'rg'ontepa suv ombori. 40 adirlik hududlari juda ham bir tomosha qiladigan, ko'ngil yozadigan ajoyib joylar. Hali ko'rib turgan joylaring ham menimcha uzum bog'larga aylansa ajab emas.